O'zi yurib ketayotgan robotni ko'rib hayratda qolayotgandirsiz. Ha, bu poytaxtdagi restoranlarning birida joylashgan bo'lib, endi u mijozlarga xizmat qiladi. Bu robotning ismi Bella bo'lib, uning qiyofasi mushukni eslatadi. U zal bo'ylab aylanib harakatlanadi va mijozlarning istaklarini bajaradi. Zamonaviy qutichaga o'xshaydigan bu robotda 4 ta patnis mavjud. Buyurtma tayyor bo'lganidan so'ng yeguliklar patnis ustiga qo'yiladi va sensorli ekranda stol raqami ko'rsatiladi. Manzil belgilangach esa Bella shosha-pisha kerakli nuqtaga boradi. Bu robot ofitsiantni Xitoy davlatidan bir oy oldin xarid qilib olib kelganimizda taxminan narxi 12 ming dollar. Kichkina yordamchimiz juda ham bizga yordam beradi. Robot ofitsiantimizni xarid qilganimizdan keyin mijozlar qiziqib kelib, o'zi ko'rib, juda ham hayratlanib qolishadi. Xodimlarimiz bir kunda 8 kilometr masofa bajarishadi. Bu robot olganimizdan keyin, ishga qo'yilgandan keyin